Salom dahshat armiyasi. UFC'da hozir katta xavf bo'lmoqda. Kelinglar hamma divizionlar bo'yicha tartib bilan ko'rib chiqamiz. Video juda ham qiziqarli va qisqa va asosiy yangiliklarni yig'ganman. Shu sababdan oxirigacha ko'ring, bitta dahshat like bosing. Hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda top matchlar, top kliplar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan ссылка orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib, bizni promokod dahshat deb yozsangiz, sizga eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin 10 million so'm beriladi. Hamma Islom Maxachov haqida gapirmoqda. Amerikalik Shon Bredi yaqinda chiqib, Kamar Usmanni islomga qarshi qo'yish bu bema'nilik deb aytdi. Uning fikriga qaraganda, Usman ketma-ket 3 ta mag'lubiyatdan keyin titulga loyiq emas. Shunchaki menejer bilan do'stligi evaziga bu imkoniyatni olmoqchi. Bredi ochiqchasiga eng munosib nomzod bu Michael Morales, chunki u mag'lubiyatsiz va islom uchun eng noqulay raqib deb aytdi. Lekin boshqa tomondan afsonaviy Jorj Saint-Pierre hamma tortishuvlarga nuqta qo'ydi. Hozirgi kunda pound for pound qiroli bu Islom Maxachov deb aytdi. GSP Islomni Dastin Poirier bilan jangini ko'rib, buni san'at asari deb baholadi. Uning ichiga qaraganda Islom shunchaki yutgani yo'q, raqibini total dominant qilib yo'q qilib tashladi. Bu o'rinda Tyron Woodley ham jim turmadi va juda ham Usmanning merosi haqida qattiq gapirdi. Bilmadim, u shu paytgacha qayerda edi. Uning ichiga qaraganda Usman hech qachon tarixdagi eng zo'r jangchi bo'la olmas ekan, balki rahbariyatga paxta qo'yish bo'yicha eng zo'ri ekan. Dana White nima desa ham xo'p deydigani uchun uni hamma yaxshi ko'rar ekan. Va albatta qisqa muddatda jangga chiqib UFC'ni orqasidan juda ham ko'p o'pgani uchun u xuddi shunday gaplarni aytdi. Yarim o'rta vazn-ku mayli, og'ir vaznda haqiqiy horror kino bo'lmoqda. Thomas Aspinall va Cyril Gane o'rtasidagi voqea jiddiy janjalga aylandi. Thomas Aspinall bugun kasalxonadan chiqdi va tibbiy xulosani ko'rsatdi. Ko'z kosasini sinishi va juda ham jiddiy jarohat, tiklanish haqida noma'lumliklar. Hozir unga janglarga umuman ruxsat berishmayapti. U boshdan og'irlik qilishni boshlagandi va bu ishni davom ettirmoqchi edi. Bir paytlar hattoki Jon Jonsning o'zi ham Cyril Gane'ni iflos jangchi deb atagan edi. Hozir chempion ochiqchasiga da'vogarni firibgar demoqda va revansh kutmoqda. Endi bo'lsa eng yengil vaznga o'tamiz. Pyotr Yan va Merab Dillashvili o'rtasidagi revansh bu haqiqiy urush bo'ladi. Merabning treneri shokda. Qanday qilib Merab yutqazishi mumkin deb o'ylamoqda. To'g'ri, hozirgi Merab haqiqiy kardio mashina, lekin Pyotr Yan ham oddiy jangchi emas. U aqlli jangchi, xatolardan xulosa chiqaradi doim va aynan Merabning uslubiga tayyorgarlik ko'rdi. Bu jangda Yan yo o'z karyerasini qayta tiklaydi yoki Merab uni butunlay sindiradi. Eng qizig'i yengil vaznda Paddy Pimlet va Justin Gage o'rtasida vaqtinchalik kamar uchun jang bo'lishi mumkin. Renato Moicano esa haqiqatni bizga aytib berdi. Arman Tsarukyan titul jangida yo'qligi adolatsizlik, lekin bunga uni o'zi ham aybdor. Eslasangiz, vaqtida Arman titul jangidan voz kechganda, agar o'shanda jangga chiqqanda, hozir vaziyat boshqacha bo'lgan bo'lardi. Hozir bo'lsa nima bo'lmoqda? Birinchi raqamli da'vogar Arman Tsarukyan UFC kamari uchun emas, Yerevanda qandaydir Hype Fighting turnirida jang qilmoqda. Bu mantiqqa umuman to'g'ri kelmaydi. Va nihoyat Habib Nurmagomedov va Jon Jonsning donoligi. Habib aytgandek 35 yoshdan keyin ketish kerak. Cho'qqida qulagandan ko'ra Uber haydagan yaxshiroq. Jon Jons ham bunga qo'shildi. Yoshlikda pulni ishlab olib, keyin boshqa sohada o'zingni sinab ko'r. Xo'p, dahshat armiyasi, vaziyat shunday. Bir tomonda islomga kim raqib bo'lish haqida bahslar, ikkinchi tomonda ko'zi juda ham jiddiy jarohatlangan chempion va firibgar da'vogar. Uchinchi tomonda esa titul o'rniga Yerevanda urushayotgan Arman. Siz nima deb o'ylaysiz? Islomga kim munosib? Kommentariyada hammasini yozib qoldiring. Keyingi videoda uchrashguncha xayr.